Assalomu alaykum. Hozir ko'pchilik mashinani generalniy doверенность orqali sotyapti, lekin bu juda katta huquqiy xato bo'lishi mumkin. Chunki mashina hali ham sizning nomingizda qoladi. Ya'ni kameraga tushgan jarimalar, YPX xodimlari rasmiylashtirgan bayonnomalar, hatto ayrim jinoiy holatlarda ham birinchi navbatda mashina egasi javobgar sifatida chaqiriladi. Tasavvur qiling, siz mashinani sotgansiz. Ammo uni boshqa odam boshqarib qoidabuzarlik qildi. Jarima esa sizga keladi. Ayrim holatlarda MIB tomonidan hisob raqamlari bloklanishi, mol-mulkka cheklov qo'yilishigacha olib kelishi mumkin. Eng xavflisi, avariya yoki jinoyat sodir bo'lsa, tergov avvalo mashina rasmiy qaysi shaxs nomida ekanini tekshiradi. Shuning uchun mashinani faqat notarial oldi-sotdi shartnomasi orqali rasmiylashtiring. Generalniy doверенность bu mulkni sotish emas, vaqtinchalik ishonch berish hisoblanadi. Agar siz ham shunday muammoga duch kelgan bo'lsangiz, xavotir olmang. Men advokat Muzaffar Turdimatov. Sizga ushbu muammoni qonuniy yo'l bilan hal qilishda yordam beraman. Huquqiy himoya, sudda manfaatingizni himoya qilish va qonuniy yechim professional tarzda amalga oshiriladi. Hoziroq murojaat qiling. AI advokat, qonuniy yechim va zamonaviy huquqiy himoya. Assalomu alaykum. Hozir ko'pchilik mashinani generalniy doверенность orqali sotyapti, lekin bu juda katta huquqiy xato bo'lishi mumkin. Chunki mashina hali ham sizning nomingizda qoladi. Ya'ni kameraga tushgan jarimalar, YPX xodimlari rasmiylashtirgan bayonnomalar, hatto ayrim jinoiy holatlarda ham birinchi navbatda mashina egasi javobgar sifatida chaqiriladi. Tasavvur qiling, siz mashinani sotgansiz. Ammo uni boshqa odam boshqarib qoidabuzarlik qildi. Jarima esa sizga keladi. Ayrim holatlarda MIB tomonidan hisob raqamlari bloklanishi, mol-mulkka cheklov qo'yilishigacha olib kelishi mumkin. Eng xavflisi, avariya yoki jinoyat sodir bo'lsa, tergov avvalo mashina rasmiy qaysi shaxs nomida ekanini tekshiradi. Shuning uchun mashinani faqat notarial oldi-sotdi shartnomasi orqali rasmiylashtiring. Generalniy doверенность bu mulkni sotish emas, vaqtinchalik ishonch berish hisoblanadi. Agar siz ham shunday muammoga duch kelgan bo'lsangiz, xavotir olmang. Men advokat Muzaffar Turdimatov. Sizga ushbu muammoni qonuniy yo'l bilan hal qilishda yordam beraman. Huquqiy himoya, sudda manfaatingizni himoya qilish va qonuniy yechim professional tarzda amalga oshiriladi. Hoziroq murojaat qiling. AI advokat, qonuniy yechim va zamonaviy huquqiy himoya. Assalomu alaykum. Hozir ko'pchilik mashinani generalniy doверенность orqali sotyapti, lekin bu juda katta huquqiy xato bo'lishi mumkin. Chunki mashina hali ham sizning nomingizda qoladi. Ya'ni kameraga tushgan jarimalar, YPX xodimlari rasmiylashtirgan bayonnomalar, hatto ayrim jinoiy holatlarda ham birinchi navbatda mashina egasi javobgar sifatida chaqiriladi. Tasavvur qiling, siz mashinani sotgansiz. Ammo uni boshqa odam boshqarib qoidabuzarlik qildi. Jarima esa sizga keladi. Ayrim holatlarda MIB tomonidan